Assalomu alaykum. Siz YouTube'dagi Topus TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Ushbu video murojaatimizda kimnidir yoki nimanidir tanqid qilmoqchi emasmiz. Aksincha, Alloh taoloning yo'lida molini ayamay, ihson qilib, butun bir islom olamini kamchilik hamda yetishmovchiliklarini xuddi o'z oilasining va o'zining yetishmovchiligi kabi his qilib, sharoit yetgancha Alloh taolo islomning 5 ustuni, 5 farzi qilib bergan, amallarning biri uchun yordam qo'lini cho'zgan muslim va muslima, aka-uka hamda opa-singillarimizga muborak Ramazon oyida minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Barchangizni yodingizda bo'lsa, bundan bir necha hafta avval ayollar madrasasining ta'miri uchun yordam qo'lini cho'zishinglarni so'ragan edik. Avvalo Alloh taoloning mehribonchiligi hamda sizlarni bu kabi ishlarga befarq bo'lmay, Alloh uchun qilgan harakatinglar tufayli ushbu muborak Ramazon oyida yer yuzida yana bir madrasa xalq uchun, asosan musulmon jamiyati uchun o'z faoliyatini bekam-ko'st bajarishni boshladi. Ma'lumot o'rinda aytib o'tmoqchimanki, ushbu madrasaga 100 ming rubldan ortiq mablag' yig'ildi. Hamda bundan tashqari, bir necha musofirda yurgan birodarlarimiz kerakli jihozlarni ham o'z bo'ynilariga oldilar. Yig'ilgan ehson pullari yer ostidan suv chiqarish, eshik romlar bilan ta'minlash, madrasaning ichki va tashqi kamchiliklari uchun sarflandi. Bulardan ortgan pul esa boshqa bir masjidga ehson qilib yuborildi. Alloh taolo o'z rahmati ila mana shunday ulug' kunlarda qilgan ehsonlarimiz uchun inshaalloh Firdavs jannatlarida yurishligimizni nasib etsin. Shu qatorda nafaqat moddiy, balkim jismoniy mehnat orqali yordam qilgan birodarlarimizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alloh taologa maqtovlar bo'lsin, payg'ambarimizga salovatlar bo'lsin. Alloh subhanahu va taoloning xohishi bilan umra safarlariga niyat qilgan edik. Alhamdulillah bugungi kunda mana umra safarida Madina shahrida payg'ambarimizni masjidlarida ibodat qilib o'tiribmiz. Alhamdulillah. Shu qatorda bir aytib o'tsak, qancha bir yetim yesillarga, kambag'allarga yordam berib kelayotgan aka-ukalarimizdan Alloh taolo rozi bo'lgan bo'lsin. Qolaversa shu bizlarga yordam berib kelayotgan masjid madrasalariga, yordam berib kelayotgan Topus kanaliga butun mu'minalardan, musulmonlardan minnatdorchilik bildiramiz. Ayollar madrasasini bitishlikka, masjidlar bitishlikka shu kanal ko'p o'z hissalarini qo'shdi. Shu kanalning obunachilariga Alloh taolo o'zi yaxshiliklar bilan mukofotlagan bo'lsin. Ularga ham shu yerlarga kelib ibodat qilib, gunohlardan pok bo'lgan holatda ketishlikni Alloh taolodan so'rab qolamiz. Amin. Videoga qarab bo'ladi. Shu Topus kanalini xush kelgan. Jamoatga ham, barligiga, fe'llarga kelib, ziyoratlarni qilib, hojilar bo'lib ketishga nasib ro'za aylasin. Allohdan so'rab qolamiz. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azabannar rahmat. Allahu akbar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz aka-uka va opa-singillar, Alloh taolo barchamizni rozi bo'lgan bo'lsin. Mana madinalik birodarlarimiz butun aka-ukalar haqqiga duo qilyapti. Ayniqsa bizi hadya fondimizga yordam berib kelayotgan aka-ukalarga, qolaversa shu hadya fondini yetimesir masjid madrasalarini sizlarga savobga erishib qolishlik uchun yordam berib kelayotgan Topus kanaliga ham minnatdorchilik bildiramiz. Shuni obunachilarga ham Alloh taolo ajillagan bo'lsin. Shu yaxshi yillarda Alloh taolodan so'raymizki, sizlar ham shu yerlarga kelib ibodat qilishinglarni Allohdan duo qilib qolamiz. Mana bu akamiz ham assalomu alaykum Usmon akalar, yaxshimisiz? Jonlaringiz jo'rmi? Inshaalloh duo qilamizki, inshaalloh hamma musulmonlarga birday bir nasib bo'lsin, inshaalloh umraga kelsin, hajga kelsin, inshaalloh akalarim, inshaalloh hammalaringiz birda keling, ziyorat qilingiz, inshaalloh hamma musulmonlarga duo qilamiz, inshaalloh. نشر الصبح على الدنيا سنا وسقى الروض رحيقا من ندى نشر الصبح على الدنيا سنا وسقى الروض رحيقا من ندى واكتسى الروض من النور حلا واكتسى الروض من النور حلا الندى من فيض من
والضحى من نور من الندى من فيض من والضحى من نور من إنه الله قدير إنه الله قدير إنه الله قدير. أقبلت في بسمة الفجر الطيور تسكب الألحن عطر في الزهور. أقبلت في بسمة الفجر الطيور تسكب الألحن عطر في الزهور. تصنع العش وتسعى في البكور تصنع العش وتسعى في البكور. عيشها في رزق من وهي أيضا صنع من عيشها في رزق من وهي أيضا صنع من إنه الله قدير إنه الله قدير إنه الله قدير. لم يا مخلوق آثرت الجحود كنت معدوما فمن أين الوجود. لم يا مخلوق آثرت الجحود كنت معدوما فمن أين الوجود. آهي الصدفة أم رب ودود آهي الصدفة أم رب ودود. قبله في الكون من بعده في الملك من قبله في الكون من بعده في الملك.